Men ikkinchi guruh nogironiman. O'ng oyog'im bukilmaydi. Qanday namoz o'qisam bo'ladi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imron ibn Husaynga aytgan gaplari borki, "Solli qoiman fa illam tastati' fa qoidan fa illam tastati' fa ala jambin" aw kama qala sallallohu alayhi vasallam. Turib namoz o'qigin, agar tura olmasang o'tirib o'qigin, agar o'tira olmasang yotib o'qigin deganlar. Demak, bizda shariatda yengilchilik, Alloh subhanahu va taolo aytgani kabi, "Va ma ja'ala alaykum fid-din min haraj" dinda Alloh taolo sizlarga biror bir qiyinchilik qilmadi. Fattaqullohi mastatotum. Allohdan sizlar qo'llaringdan kelgancha taqvo qilinglar degan. Turib o'qish kerak o'zi aslida namozni. Turib o'qilmaydigan odam uzr bo'lgandan keyin u odam o'tirib o'qisa bo'ladi. Agar o'tirib ham o'qiy olmasa yotgan holatda namoz o'qiydi. Lekin hech bir holatda namozni tark qilmaydi. Mana shu tura olmasdan o'tirib o'qiyotgan odamni ajri to'liq o'sha turib o'qigan odam bilan bir xil bo'ladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo uzrlarni o'zi qabul qiluvchi zot. O'zi ruxsat bergandan keyin u narsa to'liq shariatga amal qilyapti degani bo'ladi. Vallohu a'lam.